Rahimaxon hoji onamiz Farg'ona viloyati Quvasoy shahridan kelishgan. Hoji ona, nima shikoyatlar bilan keluvdingiz? Shikoyatim ko'proq davlenami. Davlena bo'lib, hech pasaymaganida mana shu yerga keldim. Lichinalarni oldim, davolanishdi. Hamma qizlarimiz yaxshi qarashdi. Mana ancha yaxshiman. Davlenam bir xilda turibdi. Dorini ham ichmayapman. Xudoga shukr, alhamdulillah. Hammani taklif qilaman. Kelinglar, dam olib ketinglar. Hamma yo'l go'zal ekan. Va ishlayotgan ishchilar ham hammasi bir-biridan yaxshi. Muomalalari chiroyli. Rahmat hoji aya, sizga ham rahmat. Qur'onlaringizda doim duo qiling, bizni sog' salomat yuring. Yana keling, qizlaringizni, bolalaringizni olib. Sog' bo'ling hoji aya. Xo'p. Ilohim amin. Amin. Tanlaringiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qilgan mehnatlaringiz rohatini ko'ringlar. Hammalaringiz rohatini ko'ringlar. Ilohim qilgan mehnatlaringiz barakali bo'lsin. Amin. Rizqlaringiz ulug' bo'lsin. Ilohim bolalaringiz esli, aqlli bo'lib, ilmli, bilimli bo'lib dunyoga kezishsin. Amin. Sog' salomat bo'lib yuraylik. Amin. Ilohim etkisi kelsin. Rahmat hoji aya.